Hatto bolalarini orasida, farzandlarini orasida munosabatini ikki xil qilgan ota-ona zolimdir degan Rasululloh hadislari bor. Bu nima degani? Bitta bolasi o'rtacha pul topadi, bittasi zo'r pul topadi. Ko'p ota-onalarda uchraydigan xatolardan bittasi yaxshi joyda ishlaydigan, yaxshi pul topadigan bolasiga boshqacha muomala qiladi. "Kel bolam, o'tir" deydi, yoniga o'tqizadi. "Tezda go'sht qo'g'ri olib keling, kelin" deydi. Pul topmaydigan bolasiga, "Ha, keldingmi, yaxshimisan? Ha, bo'pti, so'rab qo'y uydagilar" deydi. O'tiram demaydi. Yaxshimisan, so'rab qo'y. Bu degani to'r yo'qol degani, hali tarjima qilib gapirsangiz. Nima bo'ladi u bola? Конечно, dili ranjiydi. Chunki u jinniga ham ясно-ku. Nimaga bunaqa bo'layotgan? Ota-ona adolatli bo'lishi kerak. Shuning uchun Rasululloh alayhissalom bolalaringni orasini ajratmanglar. Erkalatishda, yoshligida bo'lsa, muomalada ko'rishda. Bu degani to'rtta o'g'ildan keyin bitta qizni erkalatib yubormaylik, beshta qizdan keyin bitta o'g'ilni ham erkalatib yubormaylik. Unga narsa olib kelib, bularga olib kelmasak, bu adolatsizlik.